xotinimni tomi ketib qopti. Nimaga tomi ketdi desang, $100 baliq olib kelibdi. Qanaqa $100 baliq desang, Koreyada qimmatbaho quvvat ko'paytiradigan shunaqa baliq bor ekan. Uni keyin xomicha yeyish kerak ekan. Xomicha esa shunaqangi quvvatni oshirar ekanki, o'g'il bolani haqiqatda quvvatini to'ldirib, uchala mintalab o'tin yorsa bo'lar ekan. O'tgan safargi baliq sho'rvadan keyin poni baliq toshiydigan bo'lib qoldi xotinim. Nima deysizlar, baliq yeyishni to'xtataman shekilli. $100 pulimiz hozir O'zbekistonda 1,2 million so'm pul bo'lyapti ekan. Siz 1,2 million so'mga nima olib yegan bo'lardingiz? Xon baliqni olib yegan bo'larmidingiz yoki yemagan bo'larmidingiz? O'zbekistonda ham xon baliqni yeyishadimi yo yeyishmaydimi? Shuni kommentariyada ham yozib qoldirib qo'yinglar. Qarslar juda ham ko'p xon baliq yeydi. Nimaga xon baliq yeyishar ekan desam, haqiqatda quvvat oshirib olar ekan. Juda ham zo'r ekan. Mazasi haqiqatda bomba. Qanaqa qilib yeyishni ham ko'rgan bo'lsalaring, bularda o'zini so'si bor. O'sha so'siga teg'izib yesalar, haqiqatda bomba. Maza qilib o'rasizlar. Bunga keyin agar chisnoy bo'lganda, chisnoy qo'shib yesalar, mana shu bomba bo'ladi. Chisnoy uyda tugab qolgan ekan. Pulimiz yetmay qoldi. Keyingi safar olamiz deb o'zimizga va'da qilib qo'ydik. Xotiningiz nimaga qari kampirga uylangansiz degan savollarni ko'ryapsizlarmi? Qanaqa mehribon. Har doim o'zi xarajatlar ajoyib bir narsalar olib keladi. Keyin mana yig'izib ham qo'yadi. Sizlarda ham shunaqa mehribon xotirlaring bo'lsa yoki shunaqa mehribon erlaring bo'lsa, jo'natib qo'yinglar. Bu videoga like bosib, baxtlaringga ko'z tegmasin deb kommentariy yozib qoldirib qo'yinglar. Qaynanangiz deyapganlar, keyinchalik sizlarga atvet qaytaraman. Videolarimni har doim ko'rib, kuzatib borib turinglar. Xudo xolasa sizlarga yangilik bor. Qaynanammi yo xotinimmi?